qilingan mehnatni, qilingan remontni 70-80% ga ochib beradigan narsa bu mebel. O'zimizni ko'zimizni o'rgangan klassikki remontni bitgan mana bu patologlarimizni qaranglar qanaqa chiqqan juda chiroyli remontni bitgan 240 kvadratli dupleks kvartiramizni kir urushidan boshlab hozir men sizlarga video obzorini qilib beraman. Kir urush vhodnoy eshigimizni kirishimiz bilan mana shunaqa prixoshkamizni ko'rayotganingizda bu yerda mehr kvartiraga boshqacha berilgan. Yana o'zingizlar kommentariyada fikringizni yozib qoldiringlar. Remont qanaqa chiqqa? Hozir kir urushdan boshlab xonalarimizni bitta video obzorini qilib beraman. Bu yerda kirishimiz bilan chap qo'limizda oshxonamiz joylashgan. Oshxonamizda ko'rayotganingizda bemalol ovqat tayyorlab, ya'ni mana mana shu yerda ovqat tayyorlab, bu yerda hamma jihozlari, mebellari, texnikalari qo'yilgan va shunda yonida ovqatlanib o'tiradigan joyi bor. 240 kvadrat Shayxon Tohur tumani O'zbekiston mahallasida Novostroykada dupleks kvartiramiz, patologlarimizni qaranglar, oynali bo'lib juda chiroyli chiqqan. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu bolalar uchun bitta spalnamiz joylashgan. Bu kvartiramizni o'zini orqa hovlisi bor. Orqa hovlisida yozgi oshxonalarigacha bor. Hozir videoni oxirigacha ko'rsanglar, men sizlarga ko'rsatib o'taman. Orqa hovlilarini ham bu yerda sanuzelimiz joylashgan. Sanuzelni o'zi keyingi xonamiz bo'lsa, shunda kirishimiz bilan to'g'rimizda bitta katta zalimiz joylashgan. Zalimizdan o'sha orqa hovlimizga chiqiladi. Orqa hovlida yozgi oshxona va mashina qo'yish uchun joylari bor. Mana shu eshigimizdan chiqiladi. Hozir men sizlarga bu yerdan ham ko'rsatib o'taman, tushuntirib. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu yerda bitta spalnamiz joylashgan. Ota-onalar uchun mo'ljallangan spalna. Keyin shunda spalnamizni ro'parasida bo'lsa sanuzelimizni o'zini vannasi bilan joylashgan. Bu yerda kir urushimizda umumalliklari qo'yilgan. Unitaz, bide unitaz va shunda yonida bo'lsa o'zini vannasi joylashgan. Bu pastki qavatimizga tushirishimizni oynali qilib qo'yilgan. Mana bu yerda xudojniklar ishlagan, ko'rayotganingizdek. Pastki tushirishimizni bu pastki qavatimizga shunda pastga tushishimiz bilan bitta holimiz joylashgan. Hol pavsidniy oilaviy o'tirib dam olib o'tiradigan xona bo'ldi. Keyin shunda podvalga tushishimiz bilan o'ng qo'limizda bo'lsa, bu bitta zal. Misol uchun kimgadir ikkita zal kerak bo'lsa, pastki xonamizni mana shu joyimizni bitta katta zal qilib bemalol foydalansanglar bo'ladi. Keyin pastki qavatimizga podest tarafdan ham kirsa bo'ladigan eshigi bor. Bu xonamizda bo'lsa bitta katta garderobnimiz joylashgan, ko'rayotganingizdek. Keyingi xonamiz bu bitta kabinet uchun mo'ljallangan. O'zi kabinet qilib qo'yishgan, lekin bemalol kinoteatr, sport zal qilib foydalansa bo'ladi. Bu yerda ham jiloy qilib foydalansa bo'ladi, chunki oynalari bor, ko'rayotganingizdek, yorug'li kiradi bu xonamizga, havoni aylantirsa bo'ladi. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu uyimizning isitish tizimi joylashgan kachelni, ya'ni bu yerda avtonomna atepichelniy sistema turibdi. Xohlagan paytingizda yoqib qo'yib, xohlagan paytingizda o'chirib ishlatsangiz bo'ladi. Xonamizdan chiqurish ko'rayotganingizda, shunda chiqishimiz bilan bu yerda kichkinagina kladovaya komnatasi joylashgan va
Çıkışımızı bilen 10 kolumuzu da yazgı aşkhanemizi joylashgan bo'ldi. O'zini o'choq qozonlari, barbekyu zona, moykaga joylashib ketilgan bo'ldi. Ham mana bemalol gaz qo'yib yuborsa bo'ladi. Tepalari ko'rayotganingizlar mana shunaqa chiroyli qilib yopilgan. Keyin bu yerda zelona zonamiz bor. Archalar ekib qo'yilgan. Keyin bu yerda yozda o'tiradigan joy qilib stol qilib qo'yilgan. Bu ham 1 sotixdan oshiqroq joy. Xuddi o'zini hovlisi bilan bo'ldi. Va ko'rayotganingizlar mana shunaqa naves qilingan. Navesimizning tagiga bemalol 3ta mashina sig'adi va bunaqasiga bemalol yana 2ta, 5ta mashina obshi qo'ysa bo'ladi. Bu kvartiramizga alohida mana shu o'zini darvozasidan kiriladi. Ko'rayotganingizdek, oldi tarafdan bemalol vhod yop qo'yursa ham bo'ladi. Bu yerdan qulay mana kiradigan joy. Kelib mashinani qo'yib, shunda uyga kirib ketursa bo'ladi. Bu obyektni biz reklama qilib berdik. Reklama asosida joyi egalaridan mana shu telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Bemalol telefon qilib to'liq ma'lumotni joyi egalaridan olasizlar.